nevarangiz? Oyingizmi? Chaqiryapsizmi? Yo'q, oyim emas, qo'shnim. Sal tomi ketganroq, har doim qiziga o'xshatadi. Manimcha mazalari qochib. Yiqilib tushdilarmi? Mayli, o'rnidan turib kirib ketadi. Hozir. Yaxshimisiz? Turing, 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 qaysi uysiz? Yaxshimisiz? Turing, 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 qaysi uy sizniki? Turing. Turing. Bumi? Ke. O'zim boraman. Ke, ke, o'ling. Doktor chaqirib beraymi? Yo'q, rahmat. Xola, telefoningiz. Rahmat, bola. Xo'p. Yaxshi tur. Xo'p. Tush mashinadan. Tinchlikmi? Tush! Tush mashinadan. Tinchlikmi? Tush! Oyi! Meni sharmanda qilganingiz bilasizmi hozir? Bolam, uzr. Ko'chaga chiqmang deganman men sizga. Nimaga ko'chaga chiqib yuribsiz yana? Shunchaki do'konga chiqib, bolam. Menga qo'ng'iroq qiling deganmanmi? Necha marta aytganman, nimadir kerak bo'lsa menga telefon qiling deganman. O'qishimga ham bormang deganman. Kechirasan, bolam. Yana kechirim so'raydi. Mendan uyalishingni bilganimda, or qilishingni bilganimda bormasdim. Shunchaki kecha mandarin yegim kelyapti deganing uchun juda ko'p ololmadim, lekin kichkinagina bo'lsa ham ilingandim, bolam. Sen bu yoqda o'tirganingni bilganimda chiqmasdim, qaramay o'tib ketardim. Men seni dunyoga keltirib o'qitdim, ilm olsin dedim. Menga nasib bo'lmagan hayotni ko'rsin dedim. Meni kechir, bolam. Meni kechir. Senga munosib ona bo'laman. Oyi. Siz meni kechiring. Shundayam meni o'ylabsiz, oyi. Kechirasizmi? Kechirasiz.